Balikli, bilasizlar, judayam zo'r, yillab kiyadigan, bozorchilarga tez jo'natib qo'ying. Sifatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Qora. Shalorlari qora, однотонный, bir xil цвет da. Ichlari мех, ХБ мех, yonlarida карман lari bor. 54 размер bilan kiyapman. Размер lari 50 dan 58 gacha bo'lgan размер lari 550 ming so'm. To'rt xil цвет. Qora, темно синий, коричневый shalvari bilan bir xil цвет, xaki shalvari bilan bir xil цвет. 550 ming so'm, 58 gacha bo'lgan размер i. 58 dan 64 gacha bo'lgan размер lari 600 ming so'm. Har xil цвет da коричневый shalvarlar bilan bir xil 3 XL, 4 XL, 5 XL bo'ladi. 600 ming so'm narxlari. Коричневый, qora, бордовый, темно-синий, xaki цвет lari bor. Hurmatli xaridorlar, bilasizlar, bular скидка ga tushmagan, majbur bo'ldik. Master klass tovarimiz tugagani uchun bularni 550, великан ni 600 ming qo'yishga majbur bo'ldik. Tez tanish bilishlaringizga jo'natib qo'ying. Bir kamaz tovar bor. Kelaverasizlar. Abu Saxiy Center, 2-qavat B 88 do'konda kutamiz.